Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan DLSD fintlarni o'rganamiz. Ketdik. Birinchi bo'lib MyClub'dan tonirovka bo'limiga kirib fintlarni o'rganishni boshlaymiz do'stlar. Qani boshladik. Birinchi bo'lib mana bu bo'shliqdagi fintlarni qilishni boshlaymiz. Shu tarafdan bunday surish kerak. Mana bu tomondagi bo'shliqdan tepaga surish kerak. Tepaga ko'tarish. Tushundilaringizmi? Endi ikkinchi bo'lib yonga suramiz va aldaymiz. Bu yonga ham aldaydi. Pastlasak bunday aldaydi. Va shunday qilib, so'zin oldingizga odam va bunday qilib va pushga berib shunday qilib o'rgansalaringiz bo'ladi. Hamda tepaga ko'tarsak ushlaydi. Shunday qilsak ham bo'laveradi. Yonga, bu yonga va tepaga. Shu fintlar bilan DLS'ni noldan o'rgansalaring bo'ladi.